دکتر، بو ماخوالر یخشم؟ قان باسم لراش پید کن بو ازده بندن بیاغگه اختیات قلیلر یخش قرنگلر، اعتبارده بلسن یالغز قالدرم ایلر مایلر، یخش اوب کتدلر سزی چوندم Assalomu alaykum. Ha, qalaysan yaxshi dam oldingmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum aka. Oyi qalaysiz? Yaxshi. Ha, namuncha shoshmasang, o'tirib yegin. Oyi, akam ishga emas. Akam chiroyli aktrisa qizlarni oldiga shoshyaptilar. Ey, bo'ldi. Menga ham aktrisa qizlar yoqadi. Yo'q. Voy, shunchaki. Bo'pti aka, men boray. Omin. Buvimni oldiga kirmadingmi? Kirib chiqdim. Dolarini olib chiqdim. Yaxshi. Bo'pti, bolajonlar. Bo'pti, yaxshi edi. Mayli, bolam, yaxshi borib kelgin. Mayli. Xo'p, xo'p, mayli aka, yaxshi bo'ling. Biz ham turaylik endi. Men qara, bolalarni bog'chaga tashlayman. Xohlasang, seni ham o'qishga tashab o'tib ketaman. A, bo'ldi, men tayyorman. Ona bitta duo qiling, shoshyatdim. Mayli. Tan sog'lig'i, xotirjamligini bersin, hammanglarni omadinglarni bersin. Qani bolajonlar, ketdik. Yaxshi borib keling. Bo'pti, oyijon, yaxshi o'tiring. Bo'pti, yaxshi o'tiring, oyijon. Mayli, xayr, yaxshi borib keling. Tinchlikmi? Nimaga chaqirdinglar? Buvi o'zi sizga turish mumkin emasdi-yu. Buvijon, tuzalib qoldingizmi? Muncha vahma qilasizlar. Sizlarga aytadigan gapim bor.
Kelin. Labbay. Sanjarni xonasiga olib kira qoling. Xo'p bo'ladi. Bora qol toy. Yura qol. Bo'pti, bora qol. Bolalarim. Ko'rib turibsizlar. Bir oyog'im uyda bo'lsa, bir oyog'im go'rda. Voy. Uf, bo'jon. Bo'jon. Oyijon. Gapimni bo'lmanglar. Bu dunyoni hammamiz ham bir kun kelib tark etamiz. Hamma narsani o'z vaqt soati bor. Bolaginimdan qolgan yodgorimsizlar. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Umidimdan ko'nglim to'q. Xotini, bolalari, uy joyi, o'zini yaxshi ko'rgan ishi bor. Meni ko'zim ochiqligida Ali bilan Jasurni uylantirishimiz kerak. Ha, shunda bu dunyoda hech qanday armonim qolmasdi. Meni sovg'am bor. Eng yaxshi kelinimga uni hadya qilaman. Oy, oy jani. Bu jon? Hali bular yosh-ku. Ali ijodini qilsin. Jasur o'qishini o'qisin, ishlasin. Ana undan keyin uylanaverishadi. Kechamda Ali kap-katta yigit. Jasur ham yosh bola emas. Uni ustigacha bolalarim, hozir bu buvilarni aytganlarini qilishinglar kerak. Bu jon, o'zingiz yaxshi tushunasiz-ku. Ukam ham, meni ham hozir uylanishga hech qanaqasiga tayyorgarligimiz yo'q. Nega tayyormassan? Sharoit bo'lsa bor, mashina bor, chiroyli uy joyimiz bor. Yana nima kerak senga? To'g'ri, bu bor hamma narsa mana. Hamma narsamiz yetarli, Xudoga shukr. Lekin bular oila mas'uliyati nimaligini bilmaydi-ku hali. Oy, Xudoyim, ham mas'uliyat nimaligini uylangandan keyin ham bilaveradi. To'g'rimi, oyijon? Ha, barakalla. Ha? Nima, rozi emasmiz, uylanmaymiz demoqchimisizlar? Yo'q, buvijon, bunaqa emas. Shunchaki hozir vaqt emas-da. Qachon uylanasan? Men o'lgandan keyinmi? Unaqa demang, bu. Men armonda to'ylaringni ko'rmay o'lib ketaveraman. O'g'lim tirik bo'lganida gapimni ikki qilmasdi. Oyjon, sizga ham gapi o'tgan bo'lardi. Bo'jon. Bo'ldi, oyjon, keling. Sizga asabiylashish mumkin emas, oyjon. Turing. Yuring, oyjon. Ertaga uchrashuvga chiqasizlar. Gap tamom, vassalom. Men ham uchrashuvga chiqmayman. Chiqasan. Yuring, oyjon. Muloqot tezroq yurgin. Bu maytdilar, uchrashishim kerak ekan. Qalaysiz, yaxshimisiz? Meni ismim Jasur. Bu Gulni yaxshi ko'rgan qizim. Yaxshimisiz? Uzru, men sizga uylana olmayman. Farhod aka? Meni ismim Jasur. Farhod aka dedim. Oh, Jasur. Qalay, ishlar yaxshimi? Men ham sizga tega olmayman. Farhod aka meni yigitim. Ha, shunaqa endi. Yuring. Yuring. Nima dedi? Bilmadim. Voy. Qalays, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bo'ladi. Bu uzatganlar uchun uchrashuvga chiqdim. Sizchi? Men ham. Ismingiz nima? Yildiz. Ha. Nechinchi yilsiz? 2000-chi yilman. A? Uzr.
Alo. Studiyadamisizlar? Xo'p, hozir. Uzr, kechirasiz. Uzr, yana ko'rishamiz, xo'pmi? Bo'pti, mayli. Alo, bugun hamma ishlarni bekor qiling, bo'ptimi? O'zim qo'ng'iroq qilaman. Ana ichkaridan boshqa o'yinchoqlar yonib chiqqan, o'ynaymiz. Men sizga keyin qo'ng'iroq qilaman, bo'pti. Bo'ldi, oyijon. Bujon, oyi, qayerda yuribsizlar? Bizni xotirlanib o'tiribmiz-ku. Bu nima qilganingiz? Xavotir oldik-ku. Hammasichi seni va Jasurni deb bo'ldi. Voy, men yana nima qildim, oyi? Voy, a sen bola uchrashuvga chiqib nimalar qilib kelding, a? Bu joniylar bechora katta yo'ldan o'tib, ancha piyoda yuribchi, orqa mahalladagi ko'lga o'zimni tashlayman deb ketayotgan ekanlar. Siradan xafa bo'lib, zo'rg'a to'xtatib qoldim. Voy, Bujon, shuncha yo'l yurib ko'lgacha bordingizmi? A mana menga yetganingizdi. Mana uyimiz orqasida yo'q, oborib qo'yardim. Sanjar, o'g'lim. Mana kelin. Bu zubrashalar meni ajalimdan 5 kun oldin o'ldirishadi. Yuring, oyijon, xonangizga chiqamiz. Siqilmang. Bularga ham aql kirib qolar. Oyijon, bo'pladingmi? Ana uchun do'kondagi ko'ylak sizga rosa yarashdi, oyijon. Ertaga chiqib sotib olamiz. Xo'p, xo'p. Xullas, qizam boplabdi desan, a? Ha, kuloring, kuloring. Qo'ymaysan ekan. Lekin bu uni xafa qilib yaxshi ish qilmadi-da. Ha, yaxshi ish bo'lmadi. Ali, menga qara. Sen nima ketib qolding? Shunchaki. Shunami. Xohlamayapsizlar. Ikkalaring ham kirganda buvimga rostini aytdi. Yo'q, xohlamayman, uylana olmayman deb aytlaring. Tushuntirlaring. Menga qo'yib bersa hali uylanmaganlaring yaxshiroq. Sen ijodkorsan. Ijodingni qil. Dunyoni kez. Jasir esa hatto tasavvur ham qila olmaydi. Shu yoshda qanaqa qilib oilali bo'ladi? Mana o'zimdan misol. Kenaylaring mendan ancha yosh. Men unga o'rgatgunimcha bor bu hayotda. Qancha asabim ketdi. O'zlaring yaxshi bilasanlar. Shunda kollejni bitirib, menga turmushga chiqqan. Ishxonada o'tirsam, tinmay rashq qilib qo'ng'iroq qilaveradi, qo'ng'iroq qilaveradi. Kotman ovozini eshitib qolsa bormi? He, unisi ham mayli. Uyimizda eng dolzarb masala bilasizlar-ku nimaligini. Bir paytlar sevgan qizim bo'lardi. Bu umlo bermaganlar. Farida buni biladi. Tinmay yuzimga solaveradi, solaveradi. Hali ham uni sevasiz, menga befarqsiz deydi. Bir paytlar sevganman. To'g'ri, Farida meni xotinim. Uni men hurmat qilaman. Mayli, uni qo'ylaring. To'g'risini aytlaring. Yoqtirganlaring bormi? Menda yo'q. Aka, menda bor. Yomon u-a? Ha, kuloringlar shunaqa. Xullas, yaxshilab o'ylab ko'rlaring. Tushunaman. Hozir buvim armonda ketmasinlar deb, o'zlaring ham armonda qolmalaring. To'g'ri aytyapsiz. Men unda jasurni olib, buvim yonlariga kirib chiqaman. Ancha o'zlariga kelib qolgandirlar. Bu boshqa gap. Mayli, men ham kirib yota qoling. Ertalab ishga borishim kerak. Mayli, aka, yaxshi dam oling. Bo'pti, aka. Aka, o'z kirib chiqa qoling. Men jasurni olib bo'lmasam, yana gap eshitaman, de. Tush bu yoqqa. Aka, sekin, de. Voy. Tinchlikmi? Yana nima bo'ldi? Hamma gaplaringizni eshitdim. Sizni menda ko'nglingiz yo'q. O'sha sevgan qizingizda hamma xayolingiz. Yana boshladingmi? Qachon aqlingni yig'ib olasan? Kop-katta xotinsan, yosh bola emassan-ku, ikkita farzandni onasisan. O'qimagan bo'lsam ham aqlim joyida.
Necha marta sizga o'qiyman, ishlayman dedim. Siz rozi bo'lmadingiz. Mana endi ukalaringizga o'sha qiz haqida maqtanib gapirib o'tiribsiz. Uyalmaysiz ham. Yo'q, mashincha bo'lsa ham hurmat qilasanmi? Qanaqa qiz, qanaqa ayol? Nimalar deyapsan o'zi? Ye, voy asallarim o'zimmi. Hozir men sizlarga ertaga aytib beraman. Bugun birga uxlaymiz. Qani yuringlar. Jasurdan juda qattiq xafa bo'ldim. O'zi qani? O'zi haliga charchab uxlab qolgan ekan. Shunga uyg'otgim kelmadi. Yoshligingda ham yolg'on gapirishni bilmasding. Bo'jon. Shu Jasur uylantirmaylik, qo'ying. U hali yosh. Uning ustiga hali oila qurishga tayyor emas. Sen ham tayyor emasmisan? Sendan umidim katta edi, bolam. Nima? Haligi ana u yengiltak qizlardan birortasi bilan, ha? Yo'q, ey Bo'jon. Hali o'zim orzu qilgan qizni uchratganimcha yo'q. Agar meni sendan rozi bo'lib ketishimni istasang, uylanasan. Bugun ko'rgan qizing yoqmagan bo'lsa, yana bittasi bor. Otasi bizga qarindosh bo'lgan. Yagona farzand. Ko'z o'ngimda katta bo'lib o'sgan qiz. Juda aqlli, dono qiz. Yoshi 17-da. Gulg'uncha. Voy, aytgancha sen uni tanisan o'lib. Yoshligingda birga o'ynab yurarding. Ko'nglim sezyapti. Xudo xohlasa baxtli bo'lasizlar, bolam. Yo'q deb buyini norozi qilma. Roziman deb ayt, bolam. Xudo biladi, ertaga bormanmi, yo'qmanmi. Agar Jasurni uylantirmasak, mayli, men roziman. Bo'pti? Bo'pti, bolam. Voy, hech bo'lmasa seni to'yingda ko'ray. Men orzu qilib, raqsga tushib, o'ynamoqchi edim. Barakalla, buvingni xursand qilding. Xona chiroyli bezatilibdi.
Buvim baribir bilganlarini qildi. Ismingiz nima? Uzr, haligi Nilufar. Chiroyli gul ekan. Chiroyli ism ekan. Şirinlik iyisiz mi? Rahmat aka. Qachon qiynalmading? Zo'r o'tdi. Voy. O, nima qilyapsan? Bu man sinim bo'ladi. Boshqa unga tegmagan, xo'pmi? Ha, bo'pti. Xafa bo'lmadingmi? Yo. Kimdir xafa qilsa menga aytgan, xo'pmi? Masana kim bo'laman. Shirinlik yeysanmi? Rahmat aka. Bo'pti. Nima qilyapsiz, kinoya? Ha, turmandi. Kuyov bola nima chiqib ketdi? Tinchlikmi? Voy, qulpullaringdan ushadim o'zi. A? Uyqum kelyapti. Uxlasam bo'ladimi? Voy. Qara. Abu nima qilganing? Ichkarida bo'lishing kerak-ku. Kelinni ko'rdingizmi aka? Kichkinagina go'dak-ku. Uni ustiga singlimdek. Tushunib turibman, uka jonim, tushunaman. El yurtga dasturxon yozdik, to'y qildik. Bu buvimni xohishi. Kirmasang bo'lmaydi. Uni ustiga mana 5 ta xotin g'ibat qilib hamma yonda abdalasini chiqarishadi. Aqlingni yig'ib olgin, kap katta bolasan. Kirmasang bo'lmaydi. Men seni tushunyapman. Bo'pti aka. Assalomu alaykum.
Yaxshi dam oldingizmi? Valaykum assalom, rahmat. Turdingizmi? Ha, uzr, uxlab qopman. Hech qisi yo'q, boshda men ham uxlab qolardim. Yuring, choy ichamiz. Keling, yordamlashib yuboraman. Yo, yo, qo'yavering, yuring. Choy berayim, oyijon? Yo'q, mayli, bera qoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Biz vaqtimizda kelinlar boshqacha salom berardi. Kelin bola o'rningizda turing-da, uyga kiring. Oynaga qarab o'zingiz tartibga sop chiqing. Bora qoling. Boring. Bola qoling. Xo'p. Xo'p bo'ladi. To'g'ri aytdingiz, oyijon. Oyi, men ishga chiqolaman. Hoy, o'g'lim. Soat ham 8 bo'lib qoldi. Bitta duo qiling bu. Bo'pti. Ishga kech qolmagin. Amin. Xayr baraka davlat ziyoda bo'lsa, qo'shganing bilan qo'sha qaring. Aytganingiz kelsin. Qani bolajonlar, turdik. Xayr aka, bo'pti. O'rgilay sendan. Yura qol qizim. Jon, xayr. Qani bo'la qolinglar, tezroq. Yura qol, ketdik. Baxtli bo'ling. Ko'p yashay. Barakalla. Barakalla qizim. Endi o'tiring, choyingizni ichib oling. Mana buni kelin salom deydilar qizim. Oling, oy, choyingizni iching. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Ha, Nilufar qizim. Choyingizni ichib olganingizdan keyin hamma uylarni tozalab, tushlikka issiqqina sho'rva tashab qo'ying, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ha, aytgancha. Birinchi gal indamadim. Kech uyg'onganingiz uchun. Ertadan bu hol takrorlanmasin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon, kechiring. Mayli, hech qisi yo'q. Oling, choyingizni ichib oling. Kelin bo'sha? Ali qani? Uxlayaptimi? Ular haligi. Bujon. Ali akam ertalab ishga ketgandilar, ishga. Ishga ketdim. Ishga ketdilar. Alo? Nima qilyapsan? Hozir ketyapman. Mayli bujon, yaxshi o'tiringlar. Bora qol, bolam, bora qol. Mayli, yaxshi borib kelgin. Oling, oyijon, choy sovimasin. Rahmat, kelin, rahmat. Так, стоп, снято. Аки, хамас джойда, а? Тинчлием, аки? Ха, хамас джойда. Намунчо сора урасан? Эртелапта мера хамас джойда диапан ку? Хоп, хоп. Игрма беш. 28 bizga pul tushish kerak edi. Qani pul? Men hisob raqamimizni noto'g'ri yuboribman ekan. Menga qara, katta korxona. Qanday qilib xato qilishing mumkin? Kompaniyani nomiga dog' tushiryapsan. Bo'ldi, to'g'rilayman ekan. Bor, to'g'rila. Xo'p, bo'ladi. Ey, nima deysan? Nima, yana tinchlikmi? Uyga borganda gaplashamiz, bo'pti. Nimaga asabiylashyapsiz, aka? Ko'rmaysanmi keneyni? Boshim og'rib yotdi, mana shuncha ish. Bu xato qiladi, yo'di u boshimni og'ritadi, u ishlamaydi. Sen ham qarab yursang bo'lmaydimi? Yo'ligimni bildirmasdan. Xo'p. Rahmat. Uf. Yashay. Barakalla qizim.
Mayli, buvijon, yaxshi o'tiring. Voy. Qizim, oyingiz Faridaxon bilan qudasirikka ketdi. Yaqinda Faridaxon singlisini uzatar ekan. Siz ungacha ishlaringizni qilib turavering. Ko'p o'zingizni urintiravermang. Xo'pmi qizim? Xo'p bo'ladi. Baraka. A kelin, asal e'tiborliroq bo'lsangiz bo'lmaydimi? To'g'ri. Tez tozalab olingda pastga tushing, ovqatingizni suzing. Bo'ldi jonim, senga bundan ham yaxshisini olib beraman, xo'pmi? Asal qizim o'zim, yura qol. Voy shirin toyim, o'zim yig'lama. Qayerdaydiz dadas? Nega telefoningiz ochiq? Ishdaydim, charchadim. Boshli urmagin iltimos. Necha marta qo'ng'iroq qilganimni bilasizmi? Nega yolg'on gapiryapsiz? Sekinroq gapir. Onam uxlayaptilar. Uyda yangi kelin bor. Nima deb o'yladi? Javob berishdan qochmang. Qayerdaydiz? Jonga tegdingda. Assalomu alaykum. Ha, tinchlikmi? Nega bu yerda yotibsan? Xotiring yonidamassan? Shunchaki o'zim. Shu yerda yotgim keldi bu. Ha, men aldolmaysan. Nima, bir pasda xotiring bilan urushib qoldilaringmi? Hammas joyda bu. Xavotir olmang. Men yosh bola emasman, o'g'lim. Bilaman, hali kelinga o'rganmagansan. Buni turmush deb qo'yishibdi. Asta sekin o'zgarib borasan. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Unga e'tiborliroq bo'lgin. Ayol kishini mehrga zor qilib qo'yma. Janjallashib qolgan bo'lsalaring, vaziyatni o'ziga yumshat. Kelishdingmi? Kelishdingmi? Xo'p bo'ladi bu jon. Xo'p, shundoq bo'lsin. Ha, mayli, sen bir pas yotib daming ol. Hadi, men ishga ketasan. Thank you.
Ha Nilufar. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Voy. Keni demoqchi edim, uzr. Nilufar doring. Baribir sizdan kichkinaman-u. Menga qolsa Nilufar deb chaqiraverardim. Bu eshitib qolsa yomon urishadilar-da. Aytgancha, uydagilar qayerda? Oyjon bilan Farida opa bozorga ketdilar. Singillarning to'yi yaqin ekan. Shunga sovg'a salom degandek. Umid aka bilan alakam ishga ketishdi. Bu jon uxlayaptilar. Alo. Bo'ldi bo'ldi, mana hozir ketyapman, xo'p. Nega aldayman, aka, tezroq hayding. Bo'pti. Qiz bolani aldash yaxshi emas. Uni aldasa ham bo'ladi. Juda qaysar qiz, bitta gapdan qolmaydi. Hamma narsa o'zini vaqtida bo'lish kerak ekan. Lekin o'zi juda ham yaxshi qiz. Ismi Guli. Aytgancha o'z skripkachi. Hozir konserti bo'ladi, o'shaning uchun shoshilayotgandim. Rostdan ham skripkachimi? Men ham skripka chalishga juda qiziqaman. Iloji bo'lganda men ham borardim. Agar shunchalik qiziqsangiz, yuring birga boramiz. Guli bilan ham tanishib olardingiz. Juda ham borgim kelyapti. Lekin uyda buvijon yolg'iz. Uni ustiga oyijon rozi bo'lmasa kerak. Ali akamdan so'ring. Ruxsat berildi. Mana telefon, qo'ng'iroq qiling. Nimaga ikkilanyapsiz, oling? Raqamlarini bilmayman. Eriz raqamini bilmaysizmi? Achiqsi yo'q, hozir o'zim qo'ng'iroq qilib beraman. Voy. Telefonlar o'chuv. Mayli, xijolat bo'lmang. O'zingiz boravering, hozir kech qolasiz. Yo, Nilufar. Bo'ldi, siz ham borasiz, yuring. Tez kiyinib chiqing. Konsert uzoq 2 soat bo'ladi. Oyim bilan keni ham yaxshi bilaman. Hali beri kelishmaydi. Bu mahalli beri uyg'onmaydilar. Shuning uchun bo'ling, kiyinib chiqing. Kelib qolsa-chi? Kelishmaydi, xavotir olmang. Unda tez ovqatimni qilib yuboring, xo'p? Qo'ysangiz-chi ovqatni. Kech qolamiz, voy. Bo'la qoling tezroq. O'zim o'chirib qo'yaman. Boring, boring. Bo'ldi, tez kiyinib chiqaman. Alo. Bo'ldi, bo'ldi, hozir mana yo'ldaman. Voy, kech qolmasu kelay. Qalaysiz, yaxshimisiz? Qancha kech qoldingiz? Qachon boshlanadi? Bu meni kenayim. Bu Guli, yaxshi ko'rgan qizim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Sizlar borib joylashib olinglar, men sahnaga chiqishim kerak hozir. Bo'pti, yuring. Qachon chiqasiz? Yaxshi bo'linglar, hozir. Kech qolmadim. Kechirasiz, biz 2 kishi edik. Xo'p. Marhamat, kutib oling, Guli Rasulova. Nima qilib qo'yganingni ko'ryapsanmi? Qayerda yuribsan? Gapir. Kelin, shunchalik mas'uliyatsiz bo'lasizmi?
Ay, to'g'ri. Hey, senga shu buvim xursand bo'lishlari uchun uylanganman. Voy ale. Kelinda ayb yo'q. Aka, kenayim. Sen umuman aralashma. Bo'ldi qilinglar. Aka, siz noto'g'ri gapiryapsiz. Kenayimni men olib ketgandim. Sizni bo'lsa ishingiz yo'q. Befarqsiz. Bechora skripka chalishga qiziqar ekan, o'zim bilan olib borgandim. Sen qachondan akalaringga aql o'rgatadigan bo'lib qolding? Bu mahvollari senga baribirmi? Aka. Uzr, aql o'rgatmayapman. Lekin zerikib ketgan ekanlar-da. Aka, uzr, sizni ayblamoqchi emasman. Lekin shunchalik befarqsizki, hatto bitta uyda uxlamaysizlar ham. Voy! Nima deding? Voy bolam. Dadajon ketmen. Siz ketsangiz meniki masriydi. Dadajon. Jon qizim, men ketmayapman. Sen hech qachon tashlab ketmayman. Faqat yig'lamasang bo'ldi. Va'da beraman, yig'lamayman dadajon. Xo'p qizim. Yig'lamayman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Dadajon. Meni kechiring. Bergan va'dam ustidan chiqolmadim. Meni kechiring. Men. Mana yig'layapman dadajon. Yana yig'layapman. Sizsiz menga qiyin ekan hayot kechirish. Dadajon. Qani endi yonimda bo'lsangiz. Erka to'yam, yolg'izim deb erkalasangiz. Sen mashhur skripkachi bo'lasan. Seni orzularingga o'zim erishtiraman. Seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman desangiz. Qani edi dadajon? Oila nimaligini bilmay. Oilali bo'lgan qizingizni olib keting. Dadajon. Sog'inib ketdim. Kelavering. Oyi. Assalomu alaykum. Oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'inib ketdim Rosayam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ichkariga kiringlar. Yuring. Marhamat. Bu tomondami? Charchamayapsizmi? Xush kelibsiz. Yaxshi keldingiz. Xush vaqt bo'lsin. Hoji yurtingiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Siz yaxshi bo'lsiz. O'tiribsizlarmi? Sog'salomat gina yuring. Kelinni qaynanasi bo'libmanmi? O'tiribsizmi? Voy nimasini aytasiz? Ikkalasi hamma ishlarni qilishadi. Hamma narsa joy-joyida. Bilmaganlarini o'rgatib turibman qaynona bo'lib. Qani, dasturxonga qaranglar. Olinglar. Ha, aytgandek. Sovg'alaringizdan chiqibdi-ku. Katta oyi, mana bu sizga. Arzimasa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. O'g'ri bo'libsiz-da. Yo'g'e, Qudajon. Bunisi sizga. Voy, Shahloxon, nima qilardingiz o'g'ri bo'lib? Ovorasi bor ekanmi? Rahmat. Poshsha kelin, bunisi sizga. Voy, rahmat. Oling. Arzimaydi. Mana bunisi kuyovim bilan qizimga. Rahmat, oyijon, ovora bo'libsiz-da. Qiziq gaplarni gapirasanda, ovorasi bor ekanmi? Axir dadajonning ataylab sizlar uchun xarid qildirdilar. Rahmat. To'g'rimi dadasi? Assalomu alaykum. Baraka topsinlar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Katta bola bo'lib qoldingizmi? Ha. Eng asosiy sovg'alaringizdan chiqibdi-ku. Bu sizga. Rahmat. Voy, rahmat. Baraka topinglar. Sog' bo'linglar. Qani dasturxonga marhamat. Ha, rahmat. Voy, olinglar, quda, yeb o'tiringlar. Olinglar. Olyapmiz, rahmat, olyapmiz.
Voy, qara anaqini kinayim sindirib qo'ygan suveniringa o'xshar ekan u. U boshqa edi. Yana o'shnaqa suvenirim bor. O'sha kuni san deb o'yin bilan buvim kinayimni xafa qilib qo'yishdi. To'g'rimi oyi? Olinglar, yeb o'tiringlar. Dasturxonga qaranglar. Ke, menga beri qo'ying, olib qo'yamiz. Yuringlar hovliga chiqib. Qattoyi. Men ishlarim juda ham ko'p. O'zi bir roy kelgandim. Endi boraylik, bir duo bering. O'tiringlar. Osh qilamiz, shoshmanglar. Ha, boshqa safar. Osh ishga keyin kelarmiz. Amin. Ikki yosh baxtli bo'lib ko'sha qarishsin. Alloh. Alloh akbar. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xushmayli bo'linglar. Ozgina o'tirsanglar bo'lardi-da, quda. Menda aytdim-ku, boradigan joyimiz bor. Mayli, boshqa safar ko'ramiz. Mayli, rahmat. Xush kelibsizlar. Ovor bo'lmanglar. Kelib turinglar shunaqa. Xo'p. Menga qara qizim. Nima bu uyda seni xafa qilishyaptimi? Oyjon, yana ozgina qola qoling. Bo'la qoling. Hozir. Dadangni bilasan-ku. Men yana kelaman qizim, xo'pmi? Xafa bo'lmasdan o'tir. Xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Mayli. Chaqimchilik odatimam bor deng. Kelin, hammasini oyijoningizga darrov yetkazgan ekansiz-da, a? Oyijon, qasam ichaman, bu narsadan xabarim yo'q edi. Nima qilasiz, endi o'zingizni oqlab? Toba. Oyiz biz haqimizda yomon xayollarga borib tekshirgani kelgan ekanlar-da, a? Ey, xudoyim. Yosh bo'la turib shuncha odatingiz bor ekan-a? Bo'ldi, qaqqayib bitta joyda turavermasdan boring, ishlaringizni qiling. Bo'lar ish bo'ldi. Hech qisi yo'q. O'tgan ishga salovat. Qani kelib bo'lsa, bitta achiqqina choy dalab keling. Bora qoling. Xo'p bo'ladi. Nahot uyingdagilar shunchalik bag'ri tosh bo'lsa. Axir begona emassan-ku, farzandlarisan-ku. Ota-onam deb yo'q. Buvimlar shuni xohladilar. Aytmadingmi buvingga? Sevganim bor. Hali o'qishim kerak, ishlashim kerak, deb. Nima yoki o'zing ham rozimisan? Yo'q. Unaqa bo'lsa, men bugun uyga borib, buvim bilan oyimga aytaman. Sovchilikka borsin. Undan keyin o'qishni bitirib, to'y qilamiz. Nima deydi? Xo'p deyman. Bo'ldi. Bizni tinch qo'ying. Umuman yaqinlashmang. Men uyda o'tiraveraman-a? Siz bo'lsa ko'chada qizlar bilan yuraverasiz. Hey, qana xotinsan o'zi? Qana qizlar? Nimalarni o'ylab topurasan? Sizga endi umuman ishonmayman. Menga befarqsiz. Siz meni sevmaysiz, Umid aka. Bilaman. Uni unutmagansiz. Kimni unutmaganman? Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing? Kallang joydami o'zi? Kim haqida gapiryapsan? Dadajon, oyimga baqirmang. Mana. Nima bu? Nima? Nima bu? Bu ishxonamdagi kotibi. Nima bo'pti? Hey, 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 hey. Ishonmayman, yolg'on gapiryapsiz. Bu nima to'polon, a? Bu nima to'polon? Yana boshladinglarmi, a? Ko'rmaysizmi? Yana eski gaplarni qo'zg'ab urushib yotibdi men bilan. Kelin, buncha uyni boshingizga ko'tarmasangiz, a? Uyat degan narsa bormi o'zi sizda? Kechiring, oyijon. Bu uyda bizni hech kim tushunmaydi. Voy. Bog'chaga umuman borib o'tirmang. Zarinani o'zimiz olamiz. Bu menga qara. Kir ichkariga. Yur o'g'lim. Tavba qildim. Namuncha bitta chopar bo'lmasa, a? Ha, o'zingiz olib bergan qizdi. Nima qiling endi? Ha, shunaqa degin. Arzimagan qayerdagi narsalarga janjal ko'tarasizlar. A, bir kun janjal chiqqan uydan 40 kun baraka ketadi, bolam. Bor, qaytar. O'zi ketdimi, o'zi keladi. Oy, xudoim, ey. Qon bosimlarim oshib ketdi. Bo'ldi, xotiroming oyi. Siz kirib dam oling, hammasi yaxshi bo'ladi. Og'riq kirib ketdi. Nega tirjayib turibsan?
Tinchlikmi? Kel o'tir. Tinchlikmi? Bu jiblaj boy kim bo'ldi? Yaxshi ko'rganim bu jon. Nima? Bu jon, suvchilikka boringlar. Bu o'sha uchrashuvga olib chiqqan qizingmi? Ha, ana o'sha tanidingiz. Oyim aytib beruvdilar-ku sizga. Hech qachon. Iya. Nega unaqa deyapsiz bu jon? Bu qizga hech qachon uylanmaysan, tushundingmi? Bir marta borib kelinglar. Gap tamom, vassalom. Unda men ham hech kimga uylanmayman. Voy. Aka. Kene imob kelish kerak. O'zim ham o'yladim. Faqat ozgina vaqt kerak. Sal o'ziga kelsin. Erkak kishi ayol kishiga qanchalik e'tiborsiz bo'lsa, ayol kishi shunchalik o'zgarib boraverar ekan. Ayolga e'tibor kerak. Meni muammoimni qo'yib tur. O'zi sen haqingda gaplashmoqchi edim. Nega kelinni qiynayapsan? Bilaman. Tushunaman. Ko'ngling yo'q. Balki oralaringda yaqinlik bo'lsa, keyin ko'ngling isib qolar. Uni ham tushungandi. U bechora ham qiynalib ketdi. Otasi yoshligida olamdan o'tgan ekan. Onasi o'gay otasini chizgan chizig'idan chiqmas ekan. Yoshligidan ota onasini mehriga zor bo'lib o'sgan ekan. Endi sen ham undan mehrini qizg'anib o'tiribsan. Uni ham o'yla. Bitta begunoh Bokira qizni uvoliga qo'b o'tirmaylik, uka. Tushunib turibman. U senga singildek bo'lib qolgan. Lekin u seni tug'ishgan singling emas-ku. Shuni to'g'ri tushunish kerak-ku. Sen erkak kishisan. To'g'ri. Tushunaman. Balki buvim xato qilayotgandirlar. Balki aksinchadir. Buni esa vaqt ko'rsatadi. Thank you.
qo'shlaringni artishga kech qolmadimmi? Aka xormi? Ha, qalaysan? Nima kulyapsan? Ha, ko'rinishing boshqacha. Yuzlaringiz qizarib ketibdimi? Ey, o'cher. Abu yakshanba kuni ham ishda bo'lardingiz. Bugun uydasiz. Yoki nima ruxsat bermadilarmi? Ey, bo'ldi qilsang-chi. Senga gap bo'lsa bo'ldi. Aka? Bu xonalardami? Ha, boya uxlab yotuvdilar. Men kirib chiqay. Gapim bor. Yo'q, aka, shoshmay turing. Men birinchi kirib chiqay. Kecha xafa qilib qo'ygandim buvimni. Nega unaqa bo'lasan? Har doim nimandir boshlab yurasan. Bor tez kechirim so'rab chiq. Xo'p. Bu jon. Sizni kecha xafa qilib qo'ydim, ha? Meni kechiring. Bilmay baqirib yordim sizga. Eh, bujonam. Bilardim rozi bo'lishingizni. Bujon? Rahmat. O'zimni bujonim. Bujon? Sizga nima bo'ldi? Bujon? Jonilar o'tkanlariga ham 2 oydan oshdi. Oy jonim, rahmatli juda ham yaxshi ayol edilar. Oy jon, men armiyaga ketmoqchiman.
Asker, qalaysan? Ukajon, sog'inib ketdik-ku. Voy. Nelu, senga nima bo'ldi? Hozir, o'tir. O'tir, o'tir. Hozir. Yaxshi suv olib-ke. Yaxshimisan? Nilufa. Chuqur-chuqur nafas olgin, hammasi yaxshi bo'ladi. Jonim qo'yib garovga qoldim og'ir sinovga qanday aytay birovga ayt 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 qalb qiynalar bechora dard qo'ynida ovora taqdir shumi yo'q chora ayt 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 yig'layapsan shirin joning qiynab sevaman deb aldab aldab qo'y singlim aldayapman seni sevmayman de kechir men dilbana begunoh singlim na xotin yo eskarman eskarman aytinglar yolg'on bu yolg'on dunyo Kim yozib ayovsiz ishq berdilar so'rovsiz yonim bo'ldim alovsiz men kelinim ahvoli yaxshimi onangni ham bolani ham ahvoli og'ir lekin biz qo'limizdan kelgan hamma harakatni qildik ularni saqlab qolish qiyin hamma narsaga tayyor bo'lib yo'q unaqa demang unaqa demang unaqa demang men ham asrab qolaman sevaman deb alda aldab qo'y singlim aldayapman seni sevmayman deb kechir men dilbana begunoh singlim yashaymiz birga. Bu jon. Bugun nevarangizni tug'ilgan kuni. Qaniydi shu quvonchli kunda yonimizda bo'lganingizda xursandchiligimizga sherik bo'lardingiz. Sizdan minnatdorman. Biz baxtliymiz.